السلام عليكم ورحمة الله رب مزجا حمد سان ولار بسن وسيبم لبيغم بارمس محمد صلى الله عليه وسلم صلوات لار بسن صلى الله عليه وسلم خرمت لمسلمان برادلارم أتخونلارم وأنخونلارم ومسافر يرتى يرغن مسلمان برادلارم أكالارم أكالارم أبالارم وسنغلارم الله سيزلارد أوز بناخده أسرسن فتندان balodan, vabodan va har xil to'xmatlardan. Amin ya robbil alamin. Bugungi meni mavzuim qisqacha bo'ladi. Shu mavzuimda oxirgacha ko'rib borsalaring inshaalloh tushunasizlar. Bismillah. Menga shunday savol berishdiki, nima uchun Masjidil Haramda politsiyskilar namoz o'qimaydi namoz vaqtida va soldatlar? Subhanalloh, Masjid Nabaviyda va Masjidil Haramda juda ham ko'p politsiyskilar ko'p. Asosan haj mavsumida va Ramazon paytlarida oylarida juda ham ko'p soldatlarni tashab ketishadi, hojilarni va umrachilarni xizmatlarini qilsin deb. Masjidil Haramda imom kirishida yonini politsiyskilar qo'rg'laydi. Va chiqishida namozdan keyin ham imom chiqsa politsiyskilar atroflarni o'rab kuzatib qo'yishadi. Nima sababdan? Chunki juda ham ko'p odamlar hujum qilishgan hamma sheyxlarga. Shuni oldini olish uchun hamma politsiyskilar imomlarni qo'riqlaydi va namozdan keyin albatta politsiyskilar namozlarni o'qib olishadi. Subhanalloh, Masjidil Haramga har xil insonlar kelishadi. Subhanalloh, bir xil Masjidil Haramda xuddi katta xolasining uyiga kelganday xohlagan narsasini qilishni xohlaydi, lekin bu hammasi xato. Politsiyskilar ularni olib ketadi, savol-javob qiladi, vallohu alam. Va Masjidil Haramda juda ham ko'p kameralar bor. Va kamera orqali ham ularni olib ketadi kim nima ish qilishini. Alhamdulillah u Alloh taoloning bayti. Alloh taoloning uyiga borgan inson chiroylikni ibodat qilish kerak alhamdulillah. Lekin men sizlarga aytganday har xil insonlar keladi, Alloh ularni hidoyat qilsin va hattoki Masjid Nabaviyda. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Videomni oxirigacha ko'rib boringlar, inshaalloh tushunib olasizlar bi iznillah. Videolarim yana davomli bo'lsin. Hurmat bilan baxt
Assalomu alaykum. Shola imomi ketdi. Hozir janoza o'qiydi. Nima uchun? Mashalloh. Nima uchun imomlarni qo'riqlaydi? Chunki hamma kelib salom bermasin deb o'shaning uchun imomlarni qo'riqlaydi.